Respublikamızda 5 yanvar kuni Umid Nihollari 2022 sport musobaqalarining hududiy bahslariga start berilgan edi. Unda barcha tuman shaharlardagi umumta'lim maktablarining 7-8 hamda 9-11 sinf o'quvchilaridan iborat terma jamoalar ishtirok etdi. Musobaqalar badminton, futbol, basketbol, voleybol, gandbol, stol tennisi, shaxmat, kurash, sport gimnastikasi, badiiy gimnastika hamda yengil atletika kabi 11 ta sport turi bo'yicha bo'lib o'tdi. Ommaviy sport musobaqalarining viloyat bosqichi esa 5-aprel kuni start oldi. Toshkent viloyati bahslariga Olmaliq shahri mezbonlik qildi. Sport tadbirlari 15-aprel kuni shahrimizdagi sport majmualari, 20-sonli ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi, 17-16-sonli maktablarda o'tkazildi. Bu haqda Toshkent viloyati yoshlik, jismoniy tarbiya va sport jamiyati mintaqaviy bo'limi raisi o'rinbosari Saydali Sulaymonov shunday keltiradi. Viloyatimiz yoshlari umumta'lim maktabi o'quvchilari juda shijoatli, g'ayratli, o'yinlar juda chiroyli bo'ldi, ko'tarinki ruhda. Bu Umid Nihollari 3 bosqichli tizimda o'tkaziladi. Maktab bosqichi, tuman bosqichi, mana viloyat bosqichi bo'ladi. Bundan kuzatishimiz mumkin, faqat shaharlarimiz emas, tuman, qishloq joydagilarimiz, misol uchun Begobod tumanida aytishimiz mumkin, juda faol o'ringa ega bo'ldi. Yana qo'shimcha qilib Zangiota aytishimiz mumkin. Quyichirchiq jamoalarini aytishimiz mumkin voleyboldan. Kuchli birinchi o'rinliklarni oldi. Bu yerda professionallar emas, havaskor hammasi. Havaskorlar o'rtasida o'tkazildi. G'oliblar aniqlandi. Professional bo'lmasa-da ham ancha qiziqishlari professionallardan chiqolishadigan joylari yo'q. O'quvchi yoshlarni jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishga jalb etish, joylarda sog'lom turmush tarzini shakllantirish, o'quvchilarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida tashkil etilgan Toshkent viloyati turnirida 1200 nafardan ortiq yoshlar o'z mahoratini sinovdan o'tkazdi. Musobaqaning yakuniy natijalariga ko'ra umumjamoa hisobida Angren shahri jamoasi badminton, kurash, yengil atletika va sport gimnastikasida 1-o'rinni egallagan bo'lsa, Qibray tumani yoshlari futbol, gandbol o'yinlarida g'olib bo'ldi. Shuningdek, stol tennisida Yuqori Chirchiq tumani jamoasi, badiiy gimnastika bo'yicha Bekobod tumani jamoasi, voleybolda Parkent tumani jamoasi o'g'il bolalar va Quyi Chirchiq tumani qizlari, basketbol bo'yicha Chirchiq shahri o'g'il bolalar va Quyi Chirchiq tumani qizlari Shohsupaning yuqori pog'onasidan joy oldi. Futbol musobaqalarining ishtirokchisiga aylangan Zangiotalik o'quvchilar o'z taassurotlari bilan o'rtoqlashdi. Olmaliqqa kelganimizdan keyin ham bu yerda ham kuchli, hamma komanda kuchli. Biz finalda Qibray bilan o'ynayapmiz. Umid Nihollari bu yerda tanlovga qatnashishga kelganimizdan keyin juda ham ko'p do'stlar orttirdik. Faqat shu mahalla naqalarda o'ynab yuraversak, bu faqat shunda qotadi. Bu musobaqada bizani ancha tajribamiz oshirdi. Men kelajakda yaxshi futbolchi bo'lmoqchiman. Musobaqa menga juda katta taassurotlar olib keldi. Men bu musobaqada o'zimga ko'p narsalarni qabul qildim, do'stlar orttirdim, o'zimga yaxshi murabbiylar. Shuningdek, sport musobaqalarida jami 500 nafardan ortiq yoshlar g'olib va sovrindor bo'ldi.